Ахбарот 24 дастуры дәвам итәде. Joriy yil 19-20 fevral kunlari Toshkent shahrida Uzbekistan Airports Aviation and Logistic 1-chi xalqaro aviatsiya forumi tashkil etilmoqda. Anjuman davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi fuqaro aviatsiyasini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasidagi tizimli vazifalarining muhim qismi bo'lishi kutilmoqda. Xalqaro tadbir oldidan tashkil etilgan matbuot anjumanida bu jihat alohida qayd etildi. Bugun aviaparvozlar, havo qatnovlari haqida havoyi gaplardan aniq maqsadga o'tish payti keldi. Ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili davlat dasturi loyihasida ko'zda tutilgan vazifalar ham buning yaqqol misoli. O'zbekiston aeroportlari aviatsiya va logistika 1-chi xalqaro aviaforum oldidan tashkil etilgan matbuot anjumanida ilk tadbirning ahamiyati, ko'zlanayotgan maqsad, kun tartibida ko'riladigan masalalar haqida ma'lumot berildi. Bu tadbir turli ishtirokchilar tomonidan qiziqish bildirildi. 34 mamlakatdan 100 ga yaqin eksponent, ya'ni o'zini bevosita o'sha yerda stendimlar, turli tashkilotlar, 300 nafar delegat ishtiroki, 1000 dan ortiqroq xorijiy, demak, mehmonlar ham kutilmoqda. Bundan tashqari 130 ga yaqin yirik tashkilotlar ham qatnashishi kutilmoqda. Ta'kidlanganidek, forumda O'zbekistonning aviatsiya sohasiga investorlarni jalb qilish, mintaqaviy aeroportlarni davlat xususiy boshqaruviga o'tkazish, aviatsiyada zamonaviy boshqaruv, logistika markazlarini joriy etish, uchish-qo'nish yo'laklarini rekonstruksiya qilish kabi masalalar ko'riladi. Muloqotlarda davlatimiz rahbari e'tibor qaratgan samolyot va poyezdlarimizda xizmat ko'rsatish sifatini yuksaltirish, O'zbekistonning 4 aeroportida joriy etilgan ochiq osmon rejimidan to'liq foydalanish yuzasidan ham fikrlar bildirildi. Registratsiyadan o'tish yoki mana onlayn orqali shu turli platformalar orqali biletlarni sotib olish. Hozir mana hammamiz xabarimiz bor. Bu masalan havo yo'llarida amalga oshirilgan bo'lsa, lekin mana temir yo'llarda muammolarimiz bor yoki avtobus qatnovida muammolarimiz bor. O'sha onlayn orqali biletlarni sotib olish, shu masalan registratsiyaga kerak bo'lsa mana temir yo'lga borganda pasport bilan borishimiz kerak. Vaholanki bu dunyoda unaqa tajribadan hammasi voz kechib bo'ldi. Qayd etilganidek, geografik jihatdan qulay joylashgan O'zbekiston havo transportida tranzit markaziga aylanishi mumkin. Bu borada mamlakat katta salohiyatga ega. Anjumanda yurtimiz havo qatnovidagi masalalar, chiptalar narxi tashkil etiladigan yangi aviakompaniyalar xususida ham so'z bordi. Keltirilgan ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda milliy aviaparkimiz 29 ta samolyotga ega. Spikerlar 34 million aholisi bor, yilgi millionlab sayyohlar tashrif buyuradigan O'zbekiston uchun bu juda kam deya ularni ko'paytirish zarur. Ligiga e'tibor qaratdilar. Transport vazirining so'zlariga ko'ra, kuchli raqobatgina har qanday monopoliyani yengib o'tadi. Shuningdek, yangi aviakompaniya Humo Air uchun texnika xarid qilish masalasi ham forum doirasida muhokama qilinadi, dedi vazir. O'zbekiston Airports rahbari ham xizmat turlari kengayishi haqida ma'lumot berdi. Tariflar bo'yicha juda katta ish qilindi. 20-30%gacha skidka beriladi aviakompaniyalarga. Bahordan boshlab 110 ta reys O'zbekistonga ko'paytirildi. Bu degani ham turistlar uchun O'zbekiston turistlarining kelishiga juda ko'p faoliyat. Ham o'zimizni fuqarolar uchun ancha biletlar narxini tushirishga imkoniyat beradi. Konkurensiya deganda qancha ko'p aviakompaniya O'zbekiston kelsa shuncha biletlar narxi tushadi, ham bizning fuqarolar ham turistlar ham bemalol faoliyat ko'rsatish uchun xalqaro aviaforum doirasida ko'plab yuqori darajali uchrashuv, konferensiyalar, ko'rgazma hamda qiziqarli taqdimotlar o'tkaziladi. Aeroportlar, aviatsiya va logistika vakillari o'z mahsulotlari hamda xizmatlarini namoyish etadi. Muloqotlarda qayd etilganidek, ilk forum logistik imkoniyatlar namoyishi uchun yirik platformaga aylanishi kutilmoqda.